Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Payg'ambarlar qissasini o'tgan suhbatimizda yetib kelgan joyimiz bu Yusuf alayhissalomning qissasini nihoyasiga yetkazgan bo'ldik. Bugungi yangi darsimizni boshlashlikdan burun mana ana shu o'tgan safargi qissaga bir xulosa yasasak-da, ba'zi bir olinadigan xulosalar haqida o'rtoqlashsak. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda marhamat qildi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'an va in kunta min qablihi la minal ghafilin. Sadaqallohul azim. Ey Muhammad alayhissalom, biz sizga mana shu Qur'onda qissalarning eng go'zallarini so'zlab beramiz. Vaholanki siz bu qissalardan avval g'ofillardan edingiz. Ana shu Qur'onda zikr qilinayotgan qissalarda hammasi eng go'zal qissalar deyiladi. Lekin mana shu oyatni ayni o'zi Yusuf alayhissalom surasida tushgan bo'ldi. Yusuf alayhissalom surasi mana aytdik boshqa qissalardan Yusuf qissasi boshqa qissalardan farqi shundaki, boshqa payg'ambarlarning qissalari Qur'onda sochiq yoyiq holatda kelgan. Masalan Musa alayhissalom Qur'onda 73 ta o'rinda zikr qilingan. Ya'ni Musa alayhissalom hayotini bir jamlashlikka harakat qiladigan bo'lsak, bir muncha mehnat qilishimizga to'g'ri keladi. Ibrohim alayhissalom Qur'onda juda ko'p oyatlarda sochiq holatda kelgan qissasi. Lekin Yusuf alayhissalomning qissasi butun surada keldi, bo'linmadi. To mana shu qissa boshlanib, oxiriga yetgunga qadar boshqa o'rinlarga bo'linmaganligini ko'rdik. Nima sababdan bunday sura nozil bo'ldi? Mana aytdikki, sabablaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni eng yaqin bo'lgan, suyangan kishilardan Abu Tolib va Hadijcha onamiz vafot qilganlarida payg'ambarimiz ancha bir tushkunlikka, ancha bir holatga tushib qolganda Alloh taolo taskin qilib bu surani nozil qildi. Ya'ni payg'ambarimizga taskin bo'lganligi uchun bu sura bu qissa bo'linmadi. Avvalambor bu qissa taskin beradi kishiga. Ulamolar aytishadi, qalbida bir g'ami mahzun bo'lgan kishi Yusuf qissasini o'qir ekan, Yusuf surasini o'qir ekan albatta undan bir rohatni, mut'a, rohatni topadi deydi. Chunki Alloh taolo payg'ambariga taskin qilib tushirgan bu surani. Ya'ni xulosa shuki, inna ma'al usri yusra. Albatta bitta qiyinchilikni oldida ko'p yengilchilik bo'ladi. Va inna ba'dal usri yusra, albatta bir qiyinchilikdan keyin bir qancha yengilchiliklar bo'ladi. Alloh degan qissadan xulosalardan biri shuki, Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomni boshqa o'g'illaridan ortiq ko'rar edi. Va mana shu narsa, mana shu narsani zohir qilib ko'rsatib bildirib qo'yar edi. Xulosa shunday bo'ldiki, bir odam bir ayolini boshqa ayollaridan yoki bir farzandini boshqa farzandlaridan oshiqcha yaxshi ko'rishligi gunoh emas. Bu mumkin, bu tabiiy narsa, lekin bu narsani zohir qilishlikdan shariat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qaytarganlar. Toki boshqa farzandlar bilan mana shu yaxshi ko'rinayotgan farzandi o'rtasida g'ag'illag'ashlik, hasad degan narsa paydo bo'lib qolmasin. Allohning xulosalaridan biri shuki, Ibrohim Musa Yusuf alayhissalomning akalari ukasini o'ldirmoqchi bo'lishdi. Va o'ldirib bo'laylik, keyin tavba qilib olamiz degan xayolga borishdi. Ya'ni inson avval gunohni qilib turib, keyin tavba qilaman desa, gunohni qasd qilib, keyin tavba qilaman desa, tavbasi qabul bo'ladimi degan savolga ulamolar aytishadi, Allohning tavba eshiklari hech qachon yopiq bo'lmaydi. Bu tavba eshiklari kechasi gunoh qilganlarga kunduz ochiq turadi. Kunduzi gunoh qilganlarga kechasi ochiq turadi. Alloh tavba eshiklari hech kim yopishlikka haqqi yo'q. Lekin musibat nimada? Musibat ana shu gunohni niyat qilib qavoli keyin tavba qilaman degan so'zda aytgan kishiga shunday bir so'z aytiladiki, ulgurmikansan ana shu tavba qilishlikka. Ya'ni gunohni qilib olding, endi borib tavba qilmoqchisan, qilib olayotgan paytingda Alloh taolo joningni olib qo'yishi mumkin ehtimoli. Ya'ni inson tavba qilishlikka doim shoshilib turishligi kerak bo'ladi. Ettaga tavba qilib olaman, inninga birday qilib olaman, hajga keyin yil borib olaman, bu narsa ketmaydi. Allohdan xulosalardan bitta shu bo'ldiki, biz gunohdan o'zimiz saqlolmaymiz o'zimizni. Wala takinna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min zalik duoda.
Parvardigora bizi özümüzü halimizge bir közüp ağzımızı açıp yumuşalı müddetken taşa koymayın. Ondan azra müddetken taşa koymayın. Daim hıfzı hımayende saklayın. Yani insanki Allah da Allah bir lahzemez. Ondan bir lahze hımayasını alıp koyduken olsa insan tüpürgüsünü yutup ötküze almaya kalışı mümkün. Yürek urup kalpmeye koyuşu mümkün. İnsan özgü katta baha verir, ''Men onu dekvaraman, men bunu dekvaraman'' diye kempa etti, ''Mana şuna sana oylasın.'' Bir çindim aşını yutu alıştığı onu ihtiyar edemekin. Bazıları da çıkar adı, bitti gürüç. Nikte otoman yeketip aladı. Üç korkandan köremize, kör adı yönersemize. Burnumuzdan çıkar şu gürüç. Bir tane gürüç hancı azab verirdi, eğer Allah saklamayan olsa. Bir piyala suda içi alıştığı hancı bağlık olsa, onu çıkar alıştığı kutuşunda bağlık. Biz hiç kaçan özümüzü günahtan özümüzü saklamayız eğer Allah tavfik vermese. Biz o şu günah kıymaslık ki, günahtan özümüzü ehtiyat kılıştık ki, hareket kılı birinci kademde basanız, bana şundan ehtiyat kıladığın kulası Allah. Şunu demez mi? Yusuf aleyhisselam ki, ana şu vazirin ayalı taşlanıp, zinage takilip kıyan payette, ma'azallah, Allah saklasın dedi. Haklamadı özü. Başından buna karşıydı. Allah da Allah yardımını verdi. Allah nasip kıyan günü bir gün namaz okuyamandır. Namazda Allah'a taşayırganlar gözünü açıyorsun. Taşarmam ona seni ya. Bir gün nasip kıyan da, insaf vergen de deyken payette insaf kılıyorduk. Hadis Kudüs'ü de keledi. Ben de Allah domani yukarı birinci kademde basarken Allah iki kadem basadım yukarı. Ben de meyntem yukarı yürüp keseme yürüp varamam ta bandam yaş görüp o günüm çeliydi. Birinci kadem kimlerken? İnsandan. Demek, ana şu günahtı kımaslıyken Yusuf Aleyhisselam başıdan tayyarıdı. Günahtı kılıçlıyken başıdan karşıydı. Çünkü Allah da Allah mucize bilen kuvvetle koymadı mı kişine? La la ra burhane rabbihi. Paradigarın hüccetini görmedi mi? Ben de Allah'ın bana şimdi yardımıyla, bana şimdi kömüğüyle layığıydı. Allah da Allah mucizeni görsetti. Hatta bütün üyedeki ana şu zadeganlarda ayarları özlerinin zinage takilip kıyken diyen bundan aman insan çıktı. Kimi yardımı bilen? Allah da yardımı bilen. Çünkü hiç kaçan insan özüge baha vermesine gerek. Ben cevap veremem özümge. Ben normal yürüp geleme ikkiyim. Radalar, insan özüge hiç kaçan işlemesine gerek. Çünkü İsmail Aleyhisselam puluge, kuvveti gelmez. Özünü içindeki var bugün, sabır deyen sıfat deyen, sataciduni inşaallahu mine sabirin. Allah haklese, atacağım beni sabır kıyanlığımı köresiz dedi. Özüdeki sıfat diyen özü işlenme yaptı. Allah berseyine çileyim ben de yaptı. İnsan özünün kimliğini bilse, Rabbisinin kimliğini tanıydı. Rabbisinin kimliğini tanısa özünü tanıydı. Yine hiç kaçan insan özüge özü boha verip, özüden ketip kalmıyordu. Anladığın hulasalarda törünsü şu oldu ki, insan günahtan tiyişlikke, özü birinci kademde taşıp hareket kısın, Allah tafik verir diyor. Allah Teala güvahtı yapırtır koymadı mı? Beş idiyatken balanı. Allah Teala kadir eken. Allah'ın hulasalardan Müslüman erkek kişide izzet nefs. Gıyır edil adalatıyla da. Şu nasıl buluşu gerek? Ahla ayağlarını kızganışını gerek. Raşk degen sıfat buluşu gerek. Raşk degen sıfat. Kereye mi kereye mas mı degen hafıl gazetelerde hafıl makalalarda okup alanız. Bu sevgi bilgisi mi, ya ki kalaklı bilgisi mi, ya ki tarakiyat. Radalar, İslam'da raşk bulmayan erkeği değil miydi? Yusuf Aleyhisselam'a taşlangan vazirde ayalı fitnenin özü kıyanlığı anık oldu. Eri bunu kördü. Fastagfiri lidan beki fe inneki kunti minel khatiin. E sen, maşaka kulge, özün zinage takilip kıldın mı? Bariye kaldı hayda varmadı, bir şapala kurmadı. Hatta ki Yusuf bilen hatının ortasına ayrıban koymadı. Kola orada kandaya basa şimdi halat. Sen hata kıpsan, sen hata yenge keçirin sorap koy. Yusuf sen bunu esten çıkar. Şu merkez kişinin işi. Bitti, horaz törtte tavukka horazlı kılıyken basa, koşunun horazı ada şükür kola diyor ya. Usuzunu satı yapıp gelip koşu koymuyorsunuz. Ada şükür kola ne kıladı? Buradalar hayvanlarda var bu raş kılıçlık. Aristokratlarda hayat şu değildi. Ularda raşk, izzet, nefs, ablamız degen nesanın kıymeti yok. Ötken sefer ettik. Yusuf verin, men vaz şükürler zahatın izbiran. Koşu böyle oraya, vaz şükürler oraya. Şu mu? Bu hayvanlarda bulmayan sıfat bu. Hayvan kızganadı bu nesan.
Demek Müslüman erkek kişi de elbette rasp degan sıfat bo'lishligi şart. Alloh taolo cennet eşi yazıp koygan deyiladi hadislerde. Sen dayuslarga haramsan degan. Dikkat qilaylik, e'tibor beraylik. Qizlarimizga, kelin opa-onalarimizga qanday kiyinib chiqib ketayotganligiga. Ko'chada qonini ochib yurgan, pastidan, tevasidan kiyimini tortayotganlar, siz bilan bizning qizlarimiz, siz bilan bizning opalarimiz. Qiyomatda javob beramiz ular ustida. Bir odam bermish va maslahatni edi, taqvoli, juda zo'r ham yo'q zo'r, lekin xonadonga borganda kamchilikni ko'ryotibmiz. Ey iymon keltirganlar, o'zingizlarda va xonadoningizda jahannam o'tidan saqlanglar demadimi? Siz o'zingizni saqlasangiz, xonadoningizni bu narsadan tiymaydigan bo'lsangiz, asqotmaydi. Va Alloh degan xulosalardan bittasi shu bo'ldiki, Yusufga ana shu o'zini hoji ayoli tashlangan paytda bu xabar tashqariga tarqadida aytishdiki, ana shu deylik zodagonlar, deylik aristokratlarning urug'larida aytishdiki, bu dedi o'zini quli bilan ham zina qiladimi, uyatmaydimi deyapti. Ya'ni zinoda o'zi ayb emas. Ya'ni o'shlar bilan chasam o'tirib kelib. Ha? Zinoda o'zi ayb emas, qul bilan zina qilishligi ayb. Xuddi Lut alayhissalomning qavmida innahum munasun yatataharun. Bu chiqaringlar bu Lut oilasini deyishdi, Sodom qavmi. Bu nohaqqa pokiz odamlar bo'lib ketishdi. Ya'ni pokizalik ayb bo'lib qolyapti. Ha bu yerda zinoda o'zini ayb deyishmayapti, qul bilan zina qilish ayb deyapti. Falan joy bo'lsa, tozalovlar bor edi. A'udhu billah. Yusuf alayhissalomning go'zalligi haqida gapirdik. Laqad utiya shatral jamal dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Merojga chiqib tushganlarida haqiqatan shatral jamal topdi deydi. Nima u shatral jamal? Ulamolar aytadi, shatral jamal Alloh taolo chiroyni yaratdi, ikkiga bo'ldi. Bir qismini butun mahluqotlarga tarqatdi. Tog'lar, hayvonlar, tabiat ko'rinishlari, baliqlar, qushlar va insonlarga sochganda mana shunday chiroyli tabiat manzaralari, chiroyli hayvonlar bor. Endi mana shuncha chiroyni bitta o'zi olgan Yusuf alayhissalom qanchalik chiroyli bo'lardi. Qatta ana aydiyahunna dedi Alloh taolo. Qo'llarini qiymalashdi ular dedi. Ya'ni aql qushi uchganligidan. Bu inson emas deyishdi. Bu farishta deyishdi. Ya'ni inson bir insonda chiroyini oldida og'riqni sezmay qolishi darajasida qo'lini kesyapti. Shu chiroyni yaratgan Alloh o'zi qandaylik go'zal bo'ladi. Va fi zalika falyatanafasul mutanaffisun deb o'tgan suhbatda. Mana shu narsada musobaqa o'ynanglar deyapti Alloh taolo. Allohning diydoriga yetishlikda, Allohning jamoasini ko'rishlikda musobaqa o'ynanglar deyapti. Suyanish Allohga bo'lishini kerakdi aslidan bittasi. Yusuf alayhissalom qamalib qoldi. Ana shu ikkita yigitni shuni ta'bir qilib berdi. Sen dedi, sen osilasan, seni boshingga terisini dedi, qushlar yeydi. Sen qutulib chiqqaningda men tuhmat bilan o'tirganligimni podshoga aytib, meni chiqarishga yordam bergin deb soqiy bolaga suyanib qo'yganda Jabroil alayhissalom kelib aytdiki, "Ey Yusuf" dedi. "Akalari sizni o'ldirmoqchi bo'lganda ularni bu fikrdan qaytargan kim edi? Alloh." Sizi quduqqa tashlab olishganda toshni suvga o'tkazib qo'ygan kim edi sizni suvga tushirmasdan? Alloh dedi. Ayollar sizga fitna bilan tashlanganda ularni fitnasidan sizni saqlagan kim edi? Alloh dedi. Shuncha najotni Allohdan olib turib, qamoqdan chiqib ketishingizda endi nimaga endi Allohga suyanmay, yigitga suyanyapsiz dedi. Ya'ni suyanishni kimga bo'ladi? Qaynatamizga bo'lmaydi. Pulimizga bo'lmaydi. Kontenerimizga yoki tanish bilishimizga bo'lmaydi. Chunki bir piyola suvni ichib olishlikda o'zi Allohga suyanmasa yotmas ekan. Alloh xohlamasa nafas yutib chiqaramas ekanmiz. Endi insonni boshiga tushgan bu musibatdan chiqib ketishlikda ham kimga suyanishlik kerak? Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohga suyansa, bu kishini g'amlarini hal qilish Allohning zimmasiga bo'ladi. Ey, mazza qilmaymizmi g'amni topshirib qo'yib Allohga? G'am qilmasdan yashash o'zi rohat emasmi bitta? Bolaligimizda eslaylik, bu yerda o'tirgan hammamiz. 10-12 yashar paytimiz, ya'ni ishlab qo'ygan payt ekanlarni. G'am bo'lmagani, to'p tep kelganmiz, qo'yimiz boqqanmiz, o'ynab yuborganmiz. Zo'r hayot bo'lgan. Kim xolamaydi o'sha? O'shuning uchun podshoh ham, jado ham bolaligini orzu qiladi. Chunki bolalik hayoti eng shirin hayoti bo'lgan bo'ladi-da. Qo'lida bor odam ham, yo'q odam ham bolaligini qo'msaydi. Chunki beg'am yashagan. Hayotda inson beg'am yashashi mumkin, agar Allohga g'amlarini topshirib qo'ya olsa. Bundan tashqari, g'amni Allohga topshirsangiz ham o'sha kunni ko'rasiz.
G'amni kechga olsang 3 kunni ko'raverasiz. Faqat xotirjamlik bo'lmaydi. Istayapmiz xotirjamlikda har xil narsalardan. Yetyapmiz o'sha narsalarga, lekin xotirjamlik kelavermayapti. Nabirot o'shinga yetgan kunimiz g'am 2 barobar bo'lyapti. Xotirjamlik uni qanchaligida emas. Va xulosaning oxirgisi va eng asosiysi Alloh taolo Qur'on kanda marhamat qildi. Mana Yusuf alayhissalom ana shuncha imtihon, ana shuncha balolardan eson chiqdi. Fitnalardan qutuldi va shunday bir martabaga yetib turib qilayotgan oxirgi duosi. 101 oyatda tugaydi Yusuf alayhissalom qissasi. O'zi Yusuf surasi 111 oyat. 101 oyatda Yusuf alayhissalom qissasi to'xtaydi. Oxirgi oyatni qarang. Yusuf alayhissalom akalari kelib sajda qildi. Shuni ta'biri amalga oshdi. Hamma ishlar zo'r oldi, bo'p ketdi biz bilmayotganda. Shunda nima deyapti? Robbi qad ataytani minal mulki va allamtani min ta'vilil ahadith fatiras samawati val ard anta waliyyi fid dunya val akhira tawaffani musliman va alhiqni bis solihin. Parvardigori menga ilm berding. Tushlarda ta'birni o'rgatding. Osmon yerni yo'qdan bor qilgan Parvardigorim, sen meni dunyo oxiratda do'stimsan. Senga ila suyanaman, senga ila sig'inaman. Boshqa birovga umid bog'lamayman. Qarang, shuncha ishdan chiqib turib, biz shu ishlarni qilib qo'ydik-da. Demasdan nima deyapti? Qo'rqyapti. Tavaffani musulmon, musulmon holda jonim olgin. Ya'ni amallar qat'iy qarab o'lchanadi. Oxiriga qarabmi? Shuncha ishni qilib qo'yib turib qo'rqyapti Parvardigor, jonimni olayotganingda musulmon bo'lib turay. Fitnalantirib qo'ymagin. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu jannatni oldiga borsam, hisob kitobdan o'tib, bitta oyog'imni jannat ostonasidan olib kirib, hali ikkinchisi tashqarida turar ekan, qo'rqaman deydi. Qo'rquvni qarang. Biz hali dunyoda turib qo'rqa olmayapmiz ulardan. Jannatga bitta oyog'ini olib kirib, ikkinchisini ham esalomon olib kela olmasa ekan, men qo'rqaman Allohning makridan. Alloh bitta makr qilib turib, birinchi qadamim ham xato boshligidan qo'rqaman deydi. Shuning uchun Yusuf alayhissalom aytibdi: "Parvardigor, meni musulmon holda jonim olgin va solih bandalarga ergashtirgin." Inna man yattaqi va yasbir fa inna Alloha la yuzi'u ajral muhsinin. Shu oyat bilan tugatamiz xulosani. Kim Yusuf alayhissalom akalarga aytayapti. Kim taqvo qilsa va sabr qilsa, ikkita sifat. Dunyo oxiratda najot yetishligi ikkita retsepti. Taqvo qilsa, sabr qilsa, Alloh bunaqa bandasini, bunaqa muhsin bandasini mukofotini nima qilmaydi? Zoya qilmaydi. Taqvo qilyapsiz, ish bo'lmayapti. Taqvo qilyapsiz, kasalda bosh chiqmayapti. Sabr qiling-da. 22 yil o'tgan akalar Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlagan kun bilan mana shu oyatni aytgan kun o'rtasida 22 yil. Biz ikki og'iz gapini aytib qo'yapmiz. Qancha mashaqqat, qancha vaqt bu? Bizga katta muddatga o'xshabki, Alloh taolo uchun hech narsa emas. Taqvo va sabr qilgan bandasini Alloh zoyi qilmaydi inshaalloh. Bu mana shu Yusuf alayhissalomning qissasiga beriladigan bir xulosalar edi. Bugun sizlar bilan qiyomatgacha sabri zarbul masal qilinadigan payg'ambar Ayyub alayhissalom haqida gaplashamiz. Ayyub alayhissalom Ibrohim, Musa alayhissalomlarning o'rtasida o'tgan payg'ambarlarning zikri bo'ladi inshaalloh bugun. Vaqtimiz yetishiga qaraymiz. Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub, Yusuf bular haqida gaplashgan bo'ldik. Insoniyatga sabr bo'lish, sabr bobida ibrat bo'lishligi uchun namuna bo'lishni Alloh taolo Nabi va Rasul Ayyub alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Ayyub ibn Mus, ibn Razih, ibn Ais, ibn Ishoq, ibn Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalomdan keyin kelgan payg'ambarlarda hammasi Ishoq alayhissalomni zurriyotidan bo'ladi. Ibrohim alayhissalomning ikkita o'g'li bor edi. Ismoil va Ishoq. Jamiki payg'ambarlar Ishoq alayhissalomning bolalaridan hisoblanadi. Faqat Muhammad alayhissalom Ismoil alayhissalom zurriyotidan. Mana Ishoq alayhissalomning o'g'li Yaqub alayhissalomning 12 o'g'li bor edi aytdik. Bular yana asbot deb ham nomlanardi. Asbot Qur'onda zikr qilingan asbot degan so'z. Asbot degani bu payg'ambarlar degan Alloh. Endi mana shu 12 o'g'li payg'ambar bo'lganmi?
Yo ularni zurriyotidan kelganlar payg'ambar bo'lgan. 12 ta qabila. Sibit degani qabila bittasi, Asbad degani ana shu qabilalar degani. Bu 12 ta o'g'il payg'ambar bo'lgan emas hammasi, chunki Yusuf alayhisolamni o'ldirmoqchi bo'ldilar, otasini yolg'onchiga chiqarishdi, otamiz zalolati va boshqa ko'p payg'ambarlarga yarashmaydigan gaplarni gapirish ishlarini qilishdi. Demak, Asbad deganda Alloh taolo payg'ambarlar nazarda tutgan bo'lsa, bu shu 12 ta o'g'lidan keyin kelgan zurriyotlar hisoblanadi. Va min zurriyatihi Davud va Sulaymon va Ayyub va Yusuf va Musa va Harun va Zakariya va Yahya va Isa va Ilyas kullu minas solihin. Ana shu Ibrohimning zurriyotidan Davud, Sulaymon, Ayyub, Yusuf, Musa va Harun, Zakariya, Yahya, Isa, Ilyas bularning hammasi solih bandalardan bo'lgan. Ayyub alayhisolamda rasul ekanligi mana dalil quyidagi oyat bo'ladi. Niso surasining 163-oyati. Va uhayna ila Ibrohima va Ismoila va Ishaq va Yaquba val Asbat va Isa va Ayyub va Yunus va Harun va Sulaymon va atayna Davuda Zabura. Mana shu ismimizga qilingan kishilarga vahiy qildik deydi. Demak, vahiy qilindi degani rasul degani. Nabiy bilan rasulni farqiga borib olaylik. Rasul Robbisi tomonidan vahiy keladi unga. Jabroil alayhisolam shariat olib tushgan, kitob olgan. Shariat olgan. Nabi ana shu kishidan keyin kelib, o'zidan burungi rasulni shariatini davomchisi, da'vatchi desak, biz tilda osonroq tushunamiz. Kitob olmagan, to'g'ri vahiy keladi, Jabroil tushadi, Alloh tomonidan vahiy yuboradi, lekin qo'lida shariati, avvalgi payg'ambarning shariatini davom ettirishi kerak. Bu nabi, lekin tevadan shariat olgan kim bo'ladi? Bu rasul. U kishi ham nabi, ham rasul bo'lgan. Ayyub alayhisalom haqida ko'p eshitganmiz. Bu yerda siz bilan biz gaplashadigan so'zlar faqat sahih manbalardan olinganligi uchun ba'zi sizlar kutgan mavzular bo'lmasa, mana aytmadi-yu degan narsa bo'lmasin. Chunki sahih, mana bu qissalarni boshlatganmiz, faqat sahih manbalardan olingan bu narsalar. Ya'ni isroiliyot yoki isnodi zaif bo'lgan rivoyatlar, hadislar olinmagan. Ayyub alayhisolamni Alloh taolo Shomdagi Harron qavmiga payg'ambar qilib yubordi. Ayyub alayhisolamda agar ikki og'iz gapini aytadigan bo'lsak, bitta o'g'il bola Allohdan nima so'rashi mumkin bo'lsa dunyoda hammasini bergan edi. Kelishgan, yo'g'on jussali, chiroyli odam edi. Moli dunyosi nihoyatda ko'p edi, yerlari katta edi, qullari ko'p edi, oshnog'onisi ko'p edi, 7 o'g'il, 7 qizi bor edi. Ya'ni bitta o'g'il bola Allohdan nimani so'rashi mumkin? Hammasi bor edi. Va payg'ambar edi. Endi aytamizda, o'shalik berga boshqa mavzulardan olsak, shayton agar meni shunaqa ayubtaqa erkalatib qo'yganingda, men ham shunaqa shukr qilardim, deydi Allohga. Alloh aytadi, ey layin, undan munosabatni olib qo'ysam ham shukr qilaveradi u bandam, deydi. Ya'ni biz aytamizda, bu uncha bo'lsa, qani shuni endi ham yo'g'in tekiz bo'lsa, ha? Muammolar bo'lmasa, ham yo'g'in normalni bo'lsa, namoz o'qiydi hamma. Deymizda. Namoz o'qidasiz, men ishlarimni tekizlab olay. Hajga boringsam, qizimni chiqarib, o'g'limni uylab olay. Astrokan tugatib olay, bor o'shaqa narsalarimiz. Dunyoviy hayotimizdagi muammolarni ibodat qilishlikka ro'kach qilamiz. Qani shuni ham yo'g'im tekizsa, men ham qilardim-da. Endi eshitib turaylik. Bu kishi yo'q bo'lgandan shunga bo'lavergan. O'shuncha Alloh bunaqa narsani beravergan bu bandasiga. Ya'ni bo'lib ketganimizni Alloh biladi, nima bo'ladi ahvolimiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bitta odam keldi-yu, "Ya Rasululloh, kambag'alchilikda qiynalib ketdim. Duo qiling, men ham odamlarga o'xshab yashay." Boyidi dedi, seni shu turgani yaxshi senga dedi. Duo qiling dedim, o'zim ushab qolaman dedi. Qo'y ko'payib ketdimi? Qissani bilamiz-a davomini. Nima bo'ldi? Rasulullohning zakotini olmadi. Haz Abu Bakr, Umar hech kim zakotini olmadi uni. Uni kambag'al bo'lib, Rasulullohni rozi qilib o'tgani yaxshi emasmidi? Qani shu pullar, qani shu qo'ylar? Ayyub alayhisolamda Alloh taolo insoniyatga sabr bo'lish, sabr bobida ibrat bo'lish uchun qo'lidagi bor moli dunyosini olib qo'ydi. Bir daniga butun moli dunyosidan ayrildi. Kayfiyatini Alloh biladi. 7 o'g'il, 7 qiz birin ketidan vafot qildi ko'zini oldida. Bitta bolasini vafot qilganligi insonga qancha bir musibat bo'ladi. Yaqub alayhisolamni ko'rdik. Bitta bolasini o'lganiga emas, yo'qolib qolganiga yig'lab ko'zi ko'r bo'ldi. Lekin Ayyub alayhisolam 14 ta o'g'il qizdan bir vaqtda o'zini ajratdi. Qayg'urgani yo'q. Moli dunyosini olib qo'ydi, shu bilan imtihon tugamadi. Alloh taolo shunday bir kasalni berdiki, bu kasal u kishini turgizmay qo'ydi. Yurgizmay qo'ydi. Hatto kasal shunday rivojlandiki, go'shtlari badanidan ajrab tushib ketadigan kasalga uchradi.
Bolasi o'lganda rozi bo'ldi. Moli dunyosi ketganda rozi bo'ldi. Sog'ligini olib qo'yganda ham rozi bo'ldi. Biroq shikoyat qilmadi hech kimga. Hamma undan yuz o'girdi. Bir ikkita do'sti bo'lgan, uzoq orada turib gaplashgan, yuqib qolmasin kasalidir. Keyin ular ham kelmay qo'ydi. Odamlar mana sen ishdan haydalding desa chiqib o'zini 10-chi etajdan tashlab yuboryapti. Ya'ni firmasi bankrot bo'ldisa o'zini osib qo'yapti. Subhanalloh. Bu nima belgisi? Ana shu puliga o'sha firmasiga sig'ingan emasmi uni? Subhanalloh. Puldan ayrilgan bo'lsang boshqa joyda turibdi-ku. Ya'ni ana shu odamlarning puli, ana shu odamlarning dunyosi qalbini to'risida o'shuning uchun o'zini osib olyapti. Ya'ni pulsiz yashash hojati yo'q deyapti. Hamma tarik qildi, ana shu bir dona vafodor ayoli qoldi yonida. Erini yelkasiga opishtirib olib, shaharda turishmay qo'ydi. Hididan, kasalni yuqishligidan xavotir olishganidan. Qaysi bir shaharga ko'tarib borsa, bu qishloqqa ko'tarib borsa, qishloqda bir chekasiga o'tkizib qo'yib berin bir salqinga. Qo'lidagi bor dunyosini sarfladi. Yuntirdi, kiyintirdi, yedirdi, ichirdi, puli tugadi. Endi odamlarning uyiga borib, kirini yuvib, eshigini shupurib, molini tayin tozalab, erini boqishlik bilan ovora. 18 yil o'tdi shunga. 18 yil mana shu holatda yashadi. Ayub alayhissalom bir marta shikoyat qilmadi. Bir marta shifo ber demadi. Bir marta Parvardigor qiylandim demadi. Hatto xotiniga ham shikoyat qilmadi. O'shuning uchun bu sabr qiyomatgacha yashaydigan odamlarga zarbul masal bo'ldi. 18 yil ko'tarib yurgandan keyin 18 yil xotini bir kuni aytdi. Axir siz Allohni payg'ambarisiz-u bir duo qilsiz bo'lmaydimi? Qiynanib ketdim dedi. Bu 2 kun yo'g'ib qolsa, 2 kun go'sh yo'g'ib qolsa emas. 18 yil erkakda ko'tarib yurib turib qiynanib ketdim. Ayol kishida duo qilsiz Alloh ijobat qiladi-yu deganda Ayyub alayhisalom aytdiki, "Necha yil yaxshi hayot kechirdik?" dedi. 70 yoki 80 yil dedi ayol. Ayyub alayhisalom aytdiki, 80 yil yaxshi hayotda yashab turib, xuddi shuncha muddat baloda yashamasdan turib, Allohdan shifo so'rganim uyalaman dedi. Biz gunohni qilib turib yana berib yuboramiz. Oldinglarga qo'yilgan qadoqlarni olib turib, mana shu 2 yoshga baxt tilayapti. Birodalar, gunoh qilib qo'yib turib so'ramayapmiz, bu tilaymi nima, duomi? Allohni rozi qiladigan ishni qilib turib so'ralmasmi buni haqqi mukofoti? Shundaymi? Ha, bola chiqsangiz, mashinangizni eplab-seplab yuvib qo'yibdi. Dara 50 yering pul kerak bo'lib qoldi dedi. Berasiz. Chunki sizni ko'ngingizni olishga harakat qilibdi u. Endi teskarisi chiqsangiz, balonni pishirib qo'yibdi. Dada 50 yering deyapti. Ya'ni sizni rozi qiladigan ishni qilib turib bir narsa so'rasa berasiz, shundaymi? Parvardigorni rozi qiladigan ishni qilib turib so'rasa bermaydimi? Aksi bo'lmayaptimi? Gunohni qilib turib so'rayapsiz deyapdan. Ayyub alayhissalom 80 yil hali mashaqqatda yashamay turib, so'ragani uyalaman men deydi. Deganda xotini shu so'rasa, Alloh ko'taramiki shu musibati degan maqsadda so'rovdi. Qachongacha bo'lmasa bu mashaqqat bo'ladi. Chidamaslik qilyapti bu yerga. Bu yerda ancha-muncha erkak kishi qila olmaydigan ish bu. 18 yil ko'tarib yuribdi. Kasal bo'lgan otasiga 2 yil qarash musibat emasmi biz uchun? Tahorat ushlamay qolayotgan onasiga qarashlik ish yo'q qizlar uchun. Ha? O'shuning uchun 2 kundan 3 kundan assistent qilamiz-ku, shunaqa og'rigan ota-onamiz bo'ladigan bo'lsa. Og'riyapanda ming'ilasa kirgimiz kelmaydi-ku. O'shuning uchun ularning sabri, birodarlar, qiyomatgacha yashaydigan odamlarga zarb bo'lmasa bo'lgan ekan. 18 yil erini ko'tarib yuribdi. Ha, talaqini olib ketsa bo'lavardi. Endi Ayub xotinida bu. Unaqa bo'lmaydi. Bizdikilar o'zimizkilarda qa, o'shuning uchun bunaqa bo'lmaydi. Taqvodi, ibodatni, bir zo'r narsani talab qilgan paytda o'zimizga qaraylik, o'zimizdan oshchi bo'lmaydi. O'zimiz kimmiz-u, nimani orzu qilyapmiz? Shunda qachongacha bo'ladi bu narsa deb ozgina chidamaslik qilib qo'ydi. Ayyub alayhissalom aytdiki, Allohga qasam dedi. Alloh shifo bersa, yuz qamchi uraman seni, shu chidamasligingga dedi. Qanday qilib Allohning taqdiriga rozi bo'lmaysan? Mehnatda turibdi, rozi bo'lishing kerak dedi. Inson Allohning taqdiriga rozi bo'lsa ham shu kun, norozi bo'lsa ham shu kun, norozi bo'lib gunohkor bo'ladi. Nimani o'zgartirib qo'yadi norozi bo'lganingiz?
Rozi bo'ldingiz. Shu narsa turibdi. Ajib olmaysizmi bunga? Mana bir rivoyatda keladi, bir musulmon bilan kofir baliq ovlagani chiqibdi. Kofir o'zini to'rini, o'zini xudosini atini aytib tashabdi. Tortgan ekan to'ldirib baliq chiqdi. Musulmon tashabdi Robbisini atini aytib, tosish baliq chiqmabdi. Kechgacha turibdi. Shomga borganda bir dona baliq tushibdi. Allohga shukr deb baliq tortayotgan ekan tushib ketib qopdi suvga. Mo'min quruq qaytibdi. Kofir to'liq qaytibdi. Shunda shu mo'minga biriktirilgan muakkal farishta Parvardigor oldiga chiqibdi. Parvardigor mo'min banding, ertaga kelsa seni eslasa, seni halolingni halol, haromingni harom desa, shuna qilib qiynaysanmi? Ya bu kofir banding. Sendan boshqalarga ibodat qilsa, senga shirk keltirsa, shuni to'ldirib qo'yasanmi? Shu bo'lib yuboradimi? Mo'min bo'lmaydimi? Alloh taolo shu farishtaga mana shu mo'minni qilgan sabr uchun oxiratda ta'lab qo'ygan joyini ko'rsatdi. Farishta aytdiki, "Ey" dedi. "Unga hech narsa emas ekan bu dunyoda mashaqqat" dedi. Oxiratda kutib turgan narsani oldi, bu mashaqqat hech narsa emas dedi. Kofirni jahannam unga ta'lab qo'ygan joyini ko'rsatishdi. Parvardigor dunyoda degan hech narsa emas dedi. Kim bu yerga yetlikka kirdi? Kim 30 ga kirdi, kim 20 ga kirdi? Qancha yaxshi kun, qancha yomon kun o'tdi? Bo'lmaganda o'tiribdimi? Hadislarda keladi. Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo bir bandani eng dunyoda hamma mashaqqatida yashagan, yoqasi oqarmagan, bir yorug' kun ko'rmagan bir odamni jannatga bir marta solib chiqarlar ekan. Shunda 14 kunlik Badr kechasidagi oydaqa chiroyli bo'lib chiqadi deydi. Bir solib chiqarganda banda der ekan, hayotingda bir mashaqqat ko'rganmisan desa, yo'q Parvardigor. Yaralgandan beri shu ne'matdaman der ekan. Chunki jannatdagi ne'matning ulug'ligi hamma musibatdan chiqargizib yuboryapti. Dunyoda qo'lini sovuq suv yurmagan, faqat maishatda kayfiyatda yashagan bir odamdan kelib turib, do'zaxga bir solib chiqariladi deyiladi hadisda. Qora ko'mirdagi kuyib chiqadi deydi. Dunyoda bir yaxshi kun ko'rganmisan desa, Parvardigor yaralgandan beri mashaqqatdaman deydi. Jannatga kirib olgandan keyin dunyodagi mashaqqatlar esdan chiqib ketadi. Haligi kambag'al deganimiz indamay yashaganda Alloh rozi qilar edi uni. Boyib ketdi. Lekin payg'ambarimizning duosini olam o'tib ketmadimi? Qasrisi yaxshi edi. Qani o'shular hozir. Qorun qani, boyligini Alloh taolo kalitlar bilan uchab qo'ydi. Abu Jahl qani, Firavn qani, yer yuzining mutlaq podshosi bo'lgan Namrud qani, qani ular hozir? Ularni nima bilan eslayapmiz biz? Bizda ular to'plagan narsani 100 dan biri ham bo'lmasligi mumkin. Bo'lmaydi ham bizda. Bo'lmay ham qo'yaversin. Ayub alayhissalomni qissasidan Allohni qazosiga rozilik degan darsni olishimiz kerak. Eng katta bir olamdan xulosamiz. Abu Dardo roziyallohu anhu zo'r gapi bor ekan. Abu Dardo kim bo'lgan o'zi? Abu Dardo roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga, Madinaga hijrat qilib kelganlarida kofir bo'ladi. Uni do'sti bo'ladi Abdulloh ibn Ravoha. Badr g'azovatdan qaytib kelyotib, Abdulloh do'sti Abu Dardoning uyiga kiradi. Chaqirsa, yo'q. Ertaga Abu Dardo turgan. Puldor bo'lgan ekanlar. Shuni e'tibor berasizlar, puldor bo'lgan. Xudosiga sig'indi, atropalarni setdi, matolarni yopib tijoratiga chiqib ketdi barakani so'rab. Orqasidan bu Abdulloh keldi-da, ichkari kirib chiqsa ma'lummi deb ayoldan so'radi, ruxsat berdi. Kirdi, butini pachaqlab qo'yib ketdi. Abu Dardo qaytib kelsa, xudosini sindirib qo'yibdi. G'azabotiga mindi qilichini oldi, Alloh hidoyat qildi. To'xta, ha bu xudo bo'lsa o'zini nima himoya qila olmadi. Shu iymonga kelishiga sabab bo'ldi. Juda katta puldor bo'lgan. Iymonni mazasini, taqvodi mazasini, Allohga bo'lgan muhabbatni mazasini tushungandan keyin tijoratdan sal surib qo'ygan ekan chekaga. Aytgan ekanki, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda masjiddan bir devor do'konim bo'lsa, kuniga 5000 dinordan foyda qilib tursam, 5 mahal namozni masjidda o'qib turib, shu tijoratni qilmayman. Zo'r sharoit. Nimaga unaqa qilmaysiz desa, namozda turganda qalbim dunyoda o'tib qolar ekan. Hozir ertaroq chiqsam namozga, tasbihga o'tirmasdan nima bo'lib ketadi? Bitta klient kelib qoladi. To'g'rimi? Tabutog'o indallohi rizq demadim Alloh. Rizqni do'kondan istamanglar deyapti Alloh. Allohning huzuridan istaylar, ibodat qilib shukr qilib deyapti. Ana, ma'no so'raladi rizq. U sababi bittasi. Abu Dardo roziyallohu anhu Himsga vali bo'ladi Hazrat Umar davrida. Uyiga mehmon keladi. Mehmonlarga qonun to'yg'izadi, yotar mahalda bo'pti yaxshi otiladi, chiqib ketadi. Mehmonlarga suv yopingan hech narsa bermaydi.
Ana shu mehmonlar ichidan bitta bir beti yo'rog'i, bu shu narsa bermadi-yu bizga. Men chiqib so'rab kelaman deb chiqdi, Abu Dardo ham ustiga yopinchiq yotibdi. Chaqirib turib, taqsir, uyda hech qanaqa jihoz yo'qmi? Biz uyimizga olgan jihozimiz bilan quvnaydi yo'q qo'yganmiz, subhanalloh. Narximiz balandligidan. O'sha jihozimiz buzilib qolgan bilan siqilamiz, narximiz zo'rligidan. Ya'ni qalbimiz o'sha narsalar javob turganligi uchun o'sha narsani kelish xursand qilib, ketish xafa qilyapti bizni. U meylich emasmi bu? Uyda hech narsa yo'qmi dedi Abu Dardo aytdiki, bizni ya'ni mana shu bugungi qissaga aloqasi bor. U shaxlab ketyapti deb o'ylamanglar akalar. Bizi nayada bitta uyimiz bor dedi. Biz o'sha yoqqa jo'natamiz dedi. Hali kishi tushundi. Ha bo'pti, u yerda 100 bor ekan, bu dunyoda ham jicha yashash kerak dedi. Rasululloh bizga aytganki, ana shu uylarga borishlikda o'rtada bitta davon bor. Harakat qilinglar, yuklar qancha yengil bo'lsa, osonroq chiqib ketasizlar davondan degan. Biz o'sha yoqqa jo'natyapmiz dedi. Shu Abu Dardo aytayapman. E'tibor beradim, puldor bo'lgan, endi yo'q bo'lganligi uchun rozi yashagan hayotida. To'g'rimi? Har bitta odam o'zini holiga shukr qilib yashasa, endi yo'q-da, shuning uchun shukr qilishdan boshqa iloji yo'q, iloji bo'lganda ham ular shukr qilavergan. Bo'p turib surgan ular. O'sha kishining mana so'zlari. Annahu qol, annas yakrahunal faqr va ana uhibbu. Odamlar faqrlikni yomon ko'radi, men yaxshi ko'raman deydi. Odamlar kasallikni yomon ko'radi, men yaxshi ko'raman deydi. Odamlar o'limni yomon ko'radi, men yaxshi ko'raman deydi. Islomdan iymondan xabari yo'q odam esa bu jinnoyatmi bu odam esa? Juda aqlli bo'lgan. Qo'lida yo'qligi uchun shunaqa qilganmi? Qo'lida bo'lgan. Lekin surgan, surolagan, qalbidan chiqara olgan bu dunyosini. Sababini ham aytadi nimaga unday yaxshi ko'rganligini. O'sha yerda ochib ko'rsalar havo keladi og'zingdan. Sababini aytadi. Nimaga bu narsalarni yaxshi ko'radi? Nimaga odamlar bu narsani yomon ko'radi? Odamlar kambag'allikni yomon ko'radi. Men yaxshi ko'rishimning sababi deydi. Qo'limda ozroq bo'lsa, kamtarroq yashayman ekan. Kibrga berilmayman ekan. Robbim oldida tavozuli bo'laman ekan. O'shuning uchun kambag'allikni yaxshi ko'raman. Ketib qolmayman ekan o'zimdan deydi. To'g'rimi? Qo'lingiz yo'q bo'lsa nima deysiz? Dada, remontga 200 so'm pul deyapti maktabda, sen nima deysiz? Yo'q bo'lsa? Nima deysiz? Alloh deysizmi? Bo'pti, ertaga beraman deysiz, Alloh ijod qilmagin. 200 so'm sizga Alloh desa deyapti. Bolangizni patinkasi tilib ketdi. 10 so'mga ham beradi, pul yo'q. 10 so'm ham sizga kim eslatyapti? Har bitta yuzda yog'ingizni, shakaringizni tugatish Alloh eslatmaydimi? Zo'r narsami bunaqa kambag'allik bo'lsa? Endi qo'lingizda bo'lsa eslatadimi sizni? Bo'ladi. Nima deysiz? Bor-da u hojati Alloh deysiz, 10 so'mga ham Alloh deyman. Bir million bo'lsa ham Alloh deysiz, kattaroq. Musulmon odamni har bitta holat Alloh eslatadi. O'shuning uchun men kambag'allikni yaxshi ko'raman. Kambag'al odamga Alloh ko'proq kerak bo'lib turadi. Odamlar kasallikni yomon ko'radi, men yaxshi ko'raman deydi. Nimaga? Qilgan gunohlarimni o'ylasam, kasal bo'lganim menga foyda ekan. Gunohlarimdan yuvilaman ekan. Shuning uchun odamlar kasaldan qo'rqsa, men yaxshi ko'raman kasal bo'lganimni. Odamlar o'limni yomon ko'radi, men yaxshi ko'raman. Xona sib ketdi. Yurishni yomon ko'rasiz. Lekin tashqarida salqin havoga chiqish uchun yurish kerak. Shundaymi? Shu qiyinchilik sizni toza havoga chiqarganligi uchun yurishni ham yaxshi ko'rib turib yurasiz. Men Allohni yaxshi ko'raman deydi. Allohga yetishim uchun o'lishim kerak ekan deydi. O'lim albatta bo'lish kerak ekan Parvardigorimga yetishlik uchun. O'shuning uchun o'limni yaxshi ko'raman men deydi. Ularda aqli joyida bo'lgan. Ularda aqli silishgan joyida bo'lgan. O'shuning uchun mazza qilib yashagan. Qo'lida borida ham yo'g'ida ham. Odamlar mana Ayub alayhissalomda kasallikni yuqishligidan qo'rqishib, ayolini ishga aytishmay qo'yadi. Yegan ish narsasi qolmaydi. Buni uchun qiylanadi. Ayub alayhissalom Allohning payg'ambari yegan ish narsasi qiylanyapti. Lekin bir marta shifo so'radi, shifo deb so'ramagan ekan Allohdan. Bir marta ko'tardi men ekan, hamd aytavergan, rozi bo'lavergan, shukr keltiravergan. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Salasun man ruziqhu nafaqat ruziqa hayrat dunyo va oxira. Kimga dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Alloh uchta sifatni bersa, ikki dunyoda dedi saodat yetishibdi. Allohning qazosiga rozi bo'lishni bergan bo'lsa,
Rozi bo'lish shunaqa boylikki, buni totib bergan odam biladi. Rozi bo'lavering. Ha, chiqdingiz, musibat kelibdi, mashinani o'g'irlab ketishdi. Ha, rozi bo'lsangiz ham ketdi, rozi bo'lmasangiz rozi bo'ling-da, xotirjamlik mazasini totib ko'rasiz. Chiqdingiz, labozni sindirib qo'yibdi, qalpog'ini sug'urib ketibdi. Rozi bo'ling-da. Buni mazasi boshqacha. Balo kelganda sabr bergan bo'lsa va rohatli kunlarida duoda bo'lsa, bu inson ikki dunyoda saodatga yetishibdi. Qazoga rozi bo'lsa, baloga sabr bo'lsa, ruhoda doim bo'lsa. Ayub alayhissalom ana shuni yegan ish narsa yurgan paytlarida kunlarning birida bir ozgina ovqat olib keldi. Hayron bo'ldi. Bu birodar xizmatini qildingizmi dedi. Yo'q. Qani oldingiz? Aytmadi. Shuni o'chirib beringlar deb aytilmayapti har safar. Bir kun, yarim kun. Rahmat. Yeb olib ovqatni tugadi. Bir kun o'tgandan keyin yana taom olib keldi. Yana so'radi, xizmat qildingizmi? Yo'q, xizmat qilmadim. Turib oldi savolga javob berishini. Oxiri ro'molni yechuvdi. Birinchi kun sochini bir tomonini, ikkinchi kun ikkinchi tomonini sotib kelganligi aniq bo'ldi. Xotinini birodar xizmat qilib yurganligiga chidayotdi. Endi bu yerda izzat nafs degan muammo kelyapti. Bu endi chidaydigan narsa emas bu. Shunda endi holini aytish kerak bo'ldi 18 yilda. Lekin qaraylar birodarlar, nimadir duo qilgan ekan. Hozir hammamiz kallamizda taxminan turibdi nimalarni so'rashligi. Lekin u bizning kallamizdagi narsa bo'lmagan ularning kallasi, chunki qalbi boshqa odamlar bo'lgan ular. Ularda ramkasi boshqa bo'lgan, ularda o'lchovi boshqa bo'lgan. Dunyo ishida o'zidan pastga qaragan, din ishida o'zidan yuqoridagilarga qaragan. Bizda aksi. Din ishida o'zimizdan pastroqqa qaraymiz, dunyo ishida bizdan kattaroqqa qaraymiz. Hech qachon g'alamiz tuganmaydi bizni. Nimani so'ragan ekan? Musa alayhissalom Madianga qochib borganda o'zida yurtida bitta odamni o'ldirib qo'yib, daraxtdagi o'tirib, Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigorim degan ekan. Menga oni ber, moni ber demagan ekan. Robbisiga shunaqa tamomiy o'zini topshirganligidan menga nima kerakligini o'zing bilasan, Robbim. Men seni menga tushiradigan yaxshiliklaringa muhtojman deb duo qildi. Atini aytmadi Allohga. Ba'zi topolmay qolamiz a? So'rab oldim shekilli. Arafatda bo'lgan hojakalarimiz Bomdoddan Shomgacha turasizlar. Tugabam qoladi so'raydigan narsa. Chunki biz bilamizda bizga nima kerakligini. Biz aniq bilamiz nima kerakligini. Imini o'sha yerdan bo'lsa, o'shanqasidan bo'lsa, munosabatda bo'lsa. Ular o'ziga nima kerakligini ham aytishmagan ekan. Parvardigorim, sen menga tushiradigan yaxshiligingga muhtojman dedi Musa alayhissalom. Alloh taolo shunaqa yaxshilik berdiki, bilamiz u hissani unda kelgan inshaalloh. Nimada duo qildi? Va Ayyub iznada robbahu anni massani yadur va anta arhamur rohimin. Ayyubning Parvardigoriga nido qilib, Parvardigorim, meni balo ushladi. O'zing rahim shafqat qiluvchilarning rahimlirog'isan deb iltijo qilganini eslang. Nimani so'rayapti bu yerda? Atana aytyaptimi? Menga musibat yetdi, ahvolimni ko'rib turibsan. Menga nima kerakligini men bilmayman, sen o'zing bilasan deydi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda ko'p o'qigan duosi Robbana atina fid dunyo hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Dunyoda ham yaxshilik ber, oxiratda ham yaxshilik ber, jahannam azobidan saqla. Yaxshilik degan so'z ostiga ham kirib ketavergan. Biz aytamiz o'sha yaxshilikdan tashqari nima kerakligini. Ehtimol biz so'rayotgan narsada yomonlik bor. Ehtimol biz turgan holatda bizga yaxshilik bor. O'shini yo'q qilishini so'rayapmiz Allohdan. Yaxshilikni so'rayolmaydi-da. Ehtimol o'sha kelgan narsa yaxshilik edi. Menga balo yetdi, menga shifo ber demadi. Menga musibat yetdi, sen rahimni bir rahimlarni rahimliroqsan dedi. Ya'ni senga hojatim aytishimga hojati yo'q, chunki meni holimdan sen xabardorroqsan deydi. Va zikr abdana ayyuba idnada robbahu anni massani ash-shaytonu binusbi va azab. Bizni bandamiz Ayyubni zikr qiling, albatta Robbisiga nido qildi, menga shayton yomonligini yetkizdi. Albatta sen o'ziga tavakkul qildi. Ya'ni duoda bashar ulaysa ilak, yomonligini Alloh yetkizdi deyilmaydi. Yomonligini o'zimiz so'ra olamiz.
Mana davomida keladi. Alloh bandasiga juda ochiq mehribon ekan, yomonlikni ravo ko'rmas ekan. To banda o'zi so'ramaguncha bermas ekan bu yomonlikni. Qana qilib so'raymiz ekan? Qilgan gunohlarimiz bilan. Ayub alayhissalom mana shu 18 yildagi ichida xohlagan lahzasida duo qilsa Alloh ijobat qilar edi, lekin bir marta duo qilmadi. Mana davomini qarang. Uruk o'z birichlik. Hada muhtasalun baridun va sharob. Oyog'ingiz bilan yerni uring dedi. Suv chiqdi. Bu dedi, iching, yuving dedi. Duo qilishligi bilan chiqarib berdi Alloh taolo. Demak birodarlar, fa innama yattaqi va yasbir fa innalloha yuzillahu ajrul muhsinin. Taqvo qilib sabr qilsa fa innalloha bas fokalimasi bilasizlar mana. Sirazi degan bizni aytganda, zudlik bilan duo qildi, taqvo bilan sabr qilgandan keyin suvni sirazi oyog'i tagidan bermadimi? Biz taqvo qilsak ham sabr qila olmayapmiz. Agar sabr qilsak taqvo qila olmayapmiz. Bu suvda iching va cho'miling dedi. Ulamolar aytadi, Ayub alayhissalom suvni ichganda ichidagi dardlari ketdi, yuvinganda ustidagi dardlari ketdi. Ayoli qaytib keldi. Qaytib kelib topolmadi erini. Bu yerda dedi, Allohning bir kasal nabiyasi bor edi, ko'rmadingizmi dedi Ayub alayhissalom. Allohga qasamki dedi, agar u sog' bo'lganda sizga dedi o'xshab ketardi. Ya'ni xotini tanimay qolishlik darajasida o'zgardi lahzalarda. Ehtimol 15 minut o'tib ketuvdi. Kelishiga tuzalib qoldi. Shunda ham tashab ketmagan ekan, qaranglar subhanalloh. Meni tanimadingizmi deb so'radi Ayub alayhissalom. Ayoli yo'q dedi. Men Ayubman dedi. Hozir tashab ketgan ayoli tanimay qolishlik darajasida asl holatiga qaytdi. Nimaga berdi Alloh savol? Kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh u kishining ajrini zoyi shuna qila olmayapmiz shekilli bizchi. Biz bu qissalarni o'qib, ha mana bo'lgan ekan, ha mazomonlarni qo'ygan ekan degan gap ketmasin. Xulosa olaylik. Men nima olaman shu qissadan? Menga nima aloqasi bor shu qissaning? Nima o'zgarishimiz kerak? Musulmonda bugungi kuni degan Rasululloh, kechagida qilib olmasligi kerak. Ertangi kuni bugungida qilib olmasligi kerak. Bugungi kuni ham, kechagi kuni ham bir xil bo'lgan kishi badbaxt deyiladi. Qissani eshitgan, demak bo'lib ketish uchun nima qilish kerak ekan? Taqvo qilib sabr qilish kerak ekanmi? Bo'lib ketish degani faqat qo'limizda dunyo matosi bo'lishini o'ylamaylik. Bo'lib ketish degani ma'noni xotirjam yashashi. Qancha bo'lish qat'iy nazar. Lekin nima qilaylik? Biz o'lchamiz bo'layotganda ma'nidaqada. Qo'lida bo'lsa yaxshi, qo'lida yo'q bo'lsa chatoq. Abu Dardo bo'lsa ham surgan ekan nariyoqqa. Chunki rohatni puldan emas, Allohni ibodatdan topgan kishi. Alloh taolo Ayub alayhissalomga faqat sog'ligini emas, butun boyligini, oilasini qaytardi, ziyoda qilib qaytarib berdi. Boyligini qana qilib qaytarib berdi? Ayub alayhissalom kiyimlarini yechib suvda yuvinayotgan paytda rijli jarob deyiladi buni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Abdulloh ibn Abbos rivoyatlagan hadis ekan, osmonda chigitga bosadi-yu, shunga chigitga uchib kelib suvga yog'ilgan ekan. U chigitkalar har birtasi oltindan bo'lgan. Alloh qodir zot. Alloh qodir zot. Faqat Parvardigorga suyanishni bilish kerak. U kishi 18 yil ichida sabr qilib taqvo qildimi? Bunaqa bandasini Alloh zoyi qilaman dedi majrini. Yuni bo'lib etagiga terib qolgan ekan bittadan chachilganlarini. Shunda Ayub alayhissalomga ota aytadi: "Ey Ayub, axir men sizni boy qilib qo'ydim-ku?" Ha terishtirma kerak bor desa, ha Parvardigor boy qilding, lekin barakang ham kerak edi menga degan ekan. Ya'ni baraka aslida nima qilyapman? Yig'iyapman. Endi qasami qoldi. Nima deb qasam ichganmidi? Uray desa, ayoliga jabr, 18 yil ko'tarilgan ayolni uradimi? Urmay desa, qasam ichgan. To'pingmi? Alloh taolo Qur'onda marhamat degan, "Fattaqulloha va yuallimukumulloh." Sizlar Allohdan taqvo qilinglar, Alloh hamma yo'lni o'rgatadi. O'rgatdi. Faqohuz biyadika dhiqsan fadrib bihi va la taqnas inna wajadnahu sabira ni'mal abdu inna awab. Qo'lingizdagi dedi, bir xovuch xilishni oling dedi. Ashu 100 ta xilishni olib turib bir marta urib qo'ying dedi. Chiqdimi muammodan? Alloh o'rgatdimi? 100 qamchi urishni tasavvur qiling. Erkak kishi ham ko'tara olmaydi 100 qamchini. Alloh o'rgatyaptimi? Alloh o'rgatyapti. Aytyapmiz, taqvo qilinglar,
Alloh o'z o'rgatadi hamma yo'lni. Tavakkal qilinglar, hisobinglar Allohning qo'lida bo'ladi, kutmagan joydan rizqingizni beradi dedi Alloh. Mana juma vaqti ham yaqinlashib qoldi. Yana u yerda Zulkifil haqida, ashabi ros va ashabi loyka haqida gaplashimiz kerak, inshaalloh keyingi suhbatlarni qoldiramiz. Xulosa. Mana shu qolgan 4 yoki 5 daqiqada xulosani olamiz, diqqat qilib turamiz. Kunisi uyqu kelgan birodarlar, ozgina sabr qilasizlar. Chunki sabr qilib taqvo qilsanglar, inshaalloh bu o'tirganingizda ajr bo'ladi. Imom at-Tirmiziy rivoyat qilgan ekan, Hasan Basriydan rahimahulloh, sahobalardan bir kishi jahiliyatda bir ayolni tanir ekan. Islomga kelgandan keyin shu kishi sahoba hali ayol bilan ko'chada uchrashib qolib, ozgina gaplashib qoldida, hali ayol ketibdi. Hali sahoba orqasidan qarab qolib, o'zi ham sekin yurishni boshlabdi. Ko'zi hali ayolda qarab ketyapti turib, boshini devorga urayapti. Nasa ozor chekibdi, ko'karibdi, muhonabdi, xullas qiylanibdi. Rasulullohga aytganda aytgan ekanki, "Iza aradallohu bi'abdin khayron ajjala uqubatan zanbihi fid-dunya." Alloh bir bandani yaxshi ko'rib qolsa, qilgan gunohini jazosini shu dunyoda ham berib qo'yadi, oxiratga qoldirmaydi degan ekan. Nimani tushundik? Qalpoqni o'g'irlab ketibdimi? Orqani qarang-da, bir ish bor. Bitta minus ketgan bizdan. Bomda to'xlab qoldik. Onamizga baqirib chiqdik. Qo'limizdan keladigan yordamni biroz so'rab turgan paytda bemadik. Bir gunoh qildikki, Alloh yaxshi ko'rgan bo'lsa nima qilar ekan? Uhud g'azotini eslaylik. Akalar, mang'iza xulosamiz bugungi darsimizga. Diqqat qilinglar, cho'kib tushib olinglar, chordan o'qiganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rumotga 50 ta kamonchini o'tkazib qo'ydimi? Nima dedi? Biz yutsagan, yutkizsagan qimirlamanglar o'rningizdan. Qirilib ketsagan turinglar, mendan buyruq kelmaguncha jilmanglar dedimi? To 50 ta kamonchi ana shu rumot ustida turdi, 25 minutda tugagan ekan o'q g'azoti. 25 minutda 7 marta bayroqni otargan ekan musulmonlar mushriklar. 7 marta yarim soatga qolmay urush tugadi, musulmonlar yengdi. G'alaba naq bo'ldimi? Qachoniki musulmonlar Rasulullohni buyrug'ida turdi, g'alaba naq bo'ldi. Endi qarab turing davomini. Musulmonlar surib ketdi kofirlardan. O'z yig'ishni boshladi. O'sha rumotdagi 50 ta kamonchidan bittasi aytdi, "Ey" dedi. "O'ljadan qolib ketamizmi?" dedi. "Yuringlar olamiz" dedi. "Ey, Rasululloh nima degan? Esingizdan chiqmasin" desa, "Esliklari bo'lgan ekanda." Bizga o'xshab. "Yo, Rasululloh urush bo'lar ekanda jilmay turinglar" dedi. "Urush tugadi. Ketdi" dedi. "Yo, domla mana qadagan bo'lsa kerak." "Yo, mumkin emas" dedi. "Desa nima qilamiz?" Aql tarozimizga hisob ko'ramizmi? Tushib ketishdi, nima bo'ldi? Alloh yaxshi ko'radi bu sahobalarni. Qayta bunga xato qilmanglar deb Alloh taolo nima qildi? Uqubatlab qo'ydimi? Jazolab qo'ydimi? Yaxshi ko'rganligi uchun beribdimi, yomon ko'rgani uchunmi? Bu bandalarga bu ayb yarashmaydi. Sizlar Rasulullohni oldasizlar, Rasulullohning so'ziga so'zsiz itoat qilinglar degan ishora emasmidi bu? Hayotdagi libo muammomiz olaylik birodarlar, mana shundan kelib chiqadi. Qilgan xatolarimizni evaziga totib qolamiz musibatlarni. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan gunoh sodir bo'lganda jazoni o'rnida berar ekan. Yaxshi ko'rganligi uchun ekan, yomon ko'rgani uchun emas. Bir odamda odamlarni haqqini yeb ketayotganligi, zulm qilayotganligiga qaramasdan ishib ko'pirib chiroyli bo'layotgan bo'lsa, buni yaxshi deb o'ylamaylik. Alloh to'plamayaptimi uni kuni? Fir'avnni tishi ham ormagan ekan, yuz yil yashagan bo'lsa. Ya'ni birorta gunohni yengillashligiga sabab bo'lmagan. Boshimizga kasal kelishi, molimizga, jonimizga ziyon yetishi Allohning mehribonligi bo'lyapti. Rozi bo'laveraylik shunga. Yusuf alayhissalom Allohga suyanish o'rniga soqiy bolaga ishonib qo'ydi, necha yil qolib ketdi? 7 yil qolib ketdimi? Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato bo'lganda nima bo'lar ekan boshiga? Musibat solar ekan. Uchinchi musulmon orqasiga qarasin. Ali ibn Abi Talib aytadi, Qur'ondagi eng umidbaxsh oyat qaysi bilasizlarmi dedi. Insonni qalbiga xursandchilik olib keladigan, umid tug'diradigan oyat qaysi bilasizlarmi dedi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Sizlarga deyapti Alloh taolo, bir musibat yetsa, o'zingizlar qilgan ish sababli yetadi. Yana men ko'pini kechirib turaman deyapti Alloh.
Agar mahluqotlarini bandalarini qilgan gunohlarga o'rnida jazo bersa, yer yuzida hech narsani qoldirmasdim degan mazmunda oyatlar bor Sofot surasida. Ba'zilarini tottirib qo'yaman, qaytishinglar uchun deydi. Yana ko'pini nima qilaman deydi? Demak, Xudo mehribon ekan, bandasiga yomonlik bermas ekan, banda o'zi so'rab olar ekan. Xudoim bandasiga mehribondir, lekin bandasi o'zi yomondir. Alloh subhanahu va taolo bitta bandasini gunoh dunyoda qilgan xatosiga bitta jazo beribdimi? Ikki marta azoblagani Alloh taolo karim ekan, azoblamas ekan. Oxiratga qolmadi. Endi dunyoda azoblamadimi shu qilgan gunohingizga? Alloh dunyoda turib azoblamabdimi? Bitta rahm shafqatini chashib qo'ygan paytda, bittasini 100 taga qo'shib, 100 ta qilib qo'yib turgan paytda yana azoblamaydi bu bandasini. Qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ma yusabul mu'minu min musibatin hatta shawka fama fawqaha illa hatta Alloh anhu biha khati'a. Qaysi bir mu'min bandaga qanaqa musibat yetishdan qat'i nazar, oyog'iga tikan kelib ketgan bo'lsa ham albatta uni gunohlarini, xatolarini yuvadi deydi. Demak birodarlar, bu qissadan oladigan xulosamiz Allohga bergan qazosiga rozi bo'laylik. Rozi bo'lsangiz ham shu ish bo'ldi, rozi bo'lmasangiz ham bo'ldi. Rozi bo'lsangiz, savob umid qilsangiz, Alloh mukofotni beradi. Gunohlardan tozalanasiz. Rozi bo'lmasam shu ish bo'ldi. Ayyub alayhisalom taqvo qildi, sabr qildi, Alloh taolo mukofotini so'rashiga berdi. Demak, bir bandani Parvardigori boshiga bergan kunidan boshqa bandalarga shikoyat qilmayotganligi, Allohga bergan kuniga rozi bo'layotganligi, uni taqvo qilib, sabr qilayotganligiga belgi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu darsdan olingan xulosalarga hayotda rioya qilib yashashni nasib qilsin. Chunki Alloh taolo bandasini ochiqcha yaxshi ko'rar ekan, gunoh ko'payib ketayotganda banda senga yarashmaydi bu narsa, tiyil degan ma'noda unga jazo berar ekan. Alloh taolo Ayyub alayhissalomning qissasidan mana olingan xulosalarni hayotda tatbiq qilishlikka hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh.